Asakabank ayollarni rahbarlik lavozimlariga tayinlash tashabbusiga jiddiy e'tibor qaratmoqda. Bank xodimlarida rag'batlantirish tuyg'usini shakllantirish hamda samarali natijalarga erishish maqsadida moliya muassasasida ayollar klubi tashkil qilingan. Kuni kecha mazkur klub ishtirokchilari uchun seminar-trening uyushtirildi. Ushbu tadbirda bank xodimlari yetakchilikka erishish borasida bir qator ma'lumotlarga ega bo'ldi. Treningni olib borgan spikerlar video material va taqdimotlar yordamida davlat boshqaruvida rahbarlik, yetakchilik va gender tenglik to'g'risida aniq tushunchalar berib o'tishdi. Bu seminarning maqsadi mana shu bugun ayollarni jamiyatda o'rnini oshirishga qaratilgan. O'quv seminarda zamonaviy rahbarning liderlik ko'nikmalari bo'yicha demak ma'ruza bilan ishtirok etdim. Umuman ko'rinib turibdi, jamoa juda ham jonli, juda ham uyushgan va bugun qayd etib o'tishdiki, mana shu bank rahbariyati o'z faoliyatida mana shu ishni tashkil qilishda liberal bir demokratik uslub boshqaruvni tashkil qilayotganligini urg'u berib o'tishdi. Treningda ma'ruzalardan tashqari ijtimoiy jamoa va boshqa ko'nikmalarni rivojlantirishga yordam beradigan turli mashqlar ham o'tkazildi. Bizning Asakabankimizda ham xotin-qizlar klubi tashkil etilgan. Bu klub tashkil etilgandan beri bankimizda turli xil seminarlar, marafonlar, velomarafonlar tashkil etilyapti. Ayollarga alohida e'tibor qaratilyapti. Bugun mana bugungi seminar treningimiz ham juda ham qiziq bo'ldi. Masalan, biz uzoq yillardagi o'sha ish faoliyatimda alohida vrachga borib konsultatsiya olishga yoki qanaqadir fan nomzodlari kuchli mutaxassislardan o'zimga kerakli ma'lumotlarni olishga imkoniyatim yo'q edi. Mana bugungi treningdan o'zimga juda ham o'zimni ochilmagan qaralarimni ko'rdim desam ham bo'ladi. Bundan tashqari tadbirda onkologik kasalliklarning oldini olish usullari to'g'risidagi ma'ruzalar bilan onkologiya va radiologiya markazi vakillari ham so'zga chiqishdi.